Yangi yilga ham bir oy qoldi. Biz har doimgidek yangi yilni mana shu kulbayi koshonada nishonlaymiz. Hamma, masalan, O'zbekistonda, vatanimizda o'tirib, oilasi bilan birga, do'sti, dushman, qarindoshlar bilan, xullas, nishonlayotgan bir vaqtda biz bo'lsa bu yoqda klientlarga xizmat ko'rsatish bilan ovora bo'lamiz. Bu-da ozgincha og'riqli, endi baribir biz o'sha qurbonlarda oilasini, kelajagini o'ylab turib, o'zini maqsadlaridan voz kechgan odam mana shu biz bo'lamiz. Xullas, mana shunaqa narsa, do'stlar. Har yili, masalan, bir xil narsa. O'zi hali, masalan, yangi yil kelmasdan turib ko'ngildan o'tishni boshlaydi, ya'ni yangi yil kelgani yo'q hali, masalan, bir oy bo'lgani yo'q, lekin o'ylab yana shu yerda yana bir yilimni mana shunaqa o'tkazaman. Ya'ni tushunyapsizlarmi, bu o'ziga yarasha ozgincha qiyinchiligi bor. Baribir vatandan, ota onadan yiroqda, o'zinglar yolg'iz. Ular o'sha O'zbekistonni, masalan, vatanda yaxshi nishonlash uchun biz bu yoqda jon kuydirib ishlaymiz. Ну, kimdir aytishi mumkin, o'zing tanlagan yo'ling mana shunaqa, nimaga endi bunaqa deyapsan deb turib. Ну да, o'zim tanlagan kelajagim, oilam yaxshi hayot kechirishligi uchun, tushunyapsizlar. Hozir bu narsani manga o'xshagan mana shunaqa chetda, musofirda yurganlar biladi, oilasidan, issiq joyidan yiroqda, mana shunaqa sovuq joylarda ishlab yurganlar tushunadi. Bilaman, bizni vatandoshlar birlashadi. Sizlardan kichkinagina iltimosim bor. O'zi yangi yilga ham oz qoldi. Man o'zimga o'zim niyat qilib qo'ydim, xudo xohlasa 100 000 ta obunachim bo'ladi deb turib. O'shaning uchun maqsadimga yetishimcha ozgincha sizni yordamingiz tegsa, xursand bo'lardim. Shunchaki videoni do'stlarga yuboringlar, layk, obuna bo'lishni unutmanglar. Kattakon rahmat.